Bugungi kunda 90% diplom egalari universitetni tamomlab chiqqan diplom egalari ishsiz. Nima uchun? Chunki universitetlarimiz biznesga va hayotda kerak bo'ladigan kadrlarni tayyorlamayapti. Ya'ni kutuv bilan chiqqan realnost boshqa narsa bo'lyapti. Siz 10 kutsangiz, bular 2 beryapti sizga. Na tajriba bor, na ilm bor, na bilim. Xolisi 5ta qizil diplom bo'lsin. Agar akademik karyera qilmasa, diplom ham bir ahamiyati yo'q. Faras qiling, men 5ta qizil diplom olish uchun yo oldim haydash bo'yicha, vojdeniya bo'yicha. Lekin biror marta rulga o'tirmaganman, tajribam yo'q. Lekin 5ta qizil diplomim bor. Qanaq qilib haydashni nazariyada mukammal tushuntirib beraman. 50ta 5 olishga tayyorman. Lekin biror marta rulga o'tirmaganman. Savol. Bugun biznesmenlar shunaqa umuman tajribasiz ishchilarni olishga tayyormi? Yo'q. Biznesmenlar kadrsiz, kadrlar ishsiz. Shuning uchun oliy o'quv yurtlarimiz ham o'ylanishi kerak. O'sha vaqt keldi. Faqatgina diplom berib, faqatgina oldingi diploming bo'lsa odamsan, diplom bo'lmasa odammasan degan so'zlar bor edi oldin. U paytda haqiqatan ham diplomni qadri boshqacha bo'lgan, diplomga kirish, universitetga kirish oson bo'lmagan, diplomi bor odam haqiqatan ham bir mutaxassis bo'lgan, malaka egasi bo'lgan, bir kasb egasi bo'lgan. Hozir diplomni olishdan oson narsa qolmay qoldi. Diplomni qadri tushib ketdi. Shuning uchun diplom emas, menga kelsa agar men diplomga deyarli qaramayman. Diplomni yo'q deb o'qimasin demayman. Lekin diplomni ham agar haqiqatan ham foydali joyga to'g'ri universitetga kirib, praktika bilan nima qilib to'g'ri networking shakllantirib, dunyo qarashini, tanqidiy fikrlashini, soft skill'larini rivojlantirgan bo'lsa, a'lo. Agar unday qilmagan bo'lsa, faqat baho uchun o'qigan bo'lsa, unda a'lo emas. Shuning uchun ham umumiy qilib javob beradigan bo'lsak, kasb tanlashda ham tanqidiy fikrlashi keng bo'lgan. Samostoyatelnosti bemalol bo'lgan, o'z fikriga ega bo'lgan, o'ziga ishonchi bor bo'lgan insonlar aytadiki, to'xta deydi. Doimo senga bu yoqadimi, men buni ol. Balkim u yoqqan narsasi faqat hobbi bo'lib qolar. Balkim undan pul qilish qiyindir. Unday degan aniq javob berish ham noto'g'ri deb o'ylayman, lekin o'zi aytish kerak, to'xta, menga 3 ta 4 ta narsa yoqadi. Tanqidiy fikrlash bo'lish kerak. Fikrlashi bilish kerak, qaror qabul qilishni bilish kerak. Bugun ko'pchilik yoshlarimiz, hatto yoshlarimiz yozib tursin, ko'p insonlarimiz, kattalarimiz qaror qabul qilishda qiynaladilar. Doimo birovni ko'ziga qaraydilar, nima qilay deb turadilar. Nima uchun bunday millat boshqaradigan millat emas, boshqariladigan millat bu. Biz boshqaradigan millat bo'lib kelganmiz, bobo kanonlarimiz. Bundan keyin ham boshqaradigan millat bo'lishimiz kerak. Bu ilmdan, bilimdan, samostoyatelnostdan, o'sha dunyo qarashdan, tanqidiy fikrlashdan, shijoatdan, o'ziga bo'lgan ishonchdan, qo'llab-quvvatlashdan, strategiyadan kelib chiqadi. Alhamdulillah bugun bunday ma'noda dunyoga o'sha O'zbekiston ham ochilyapti va o'zini ko'rsatib eski xudo xolisa bizdagi o'sha Ibn Sino, Alisher Navoiy, Al-Xorazmiy kabi inshaalloh olimlar chiqadi degan umiddamiz.